oilaviy mojaroda qatnashganimizda yetmish yoshlik onaxon gapiryaptilarda bu besh yil oldingi gap voy undayidi bundaydi arziydigan bunda gap yo'q kelin erini yomonlayapti kuyov yo'q kuyovni onasi qaynona kelinni yomonlayapti shunda bir onaxon yetmish yoshlik hayotlarini misol qildilar qizim bu narsalar gapirishga ham uyat san ajrashishing uchun asos qilayotgan narsalar bular asos bo'lmaydi ertaga tiling topib ketasan lekin sabrsizlik qilib ketib qolsang obro'ying putur ketadi bolalaringni oldida izzatsiz bo'lasan undan ko'ra xudodan so'rab duo qil haqqiga dedilarda hayotlarida misol keltirdilar yigirma besh yil erimni haqqiga duo qilganman deydi o'zim sobiq ittifoq davrida yashagan bo'lsa ham chiqib ishlayman deydi adashmayotgan bo'lsam o'qituvchi kasbida ishlagan ekanlar u kishi kolxozda rahbar bo'lgan erlari kechqurun ichib kelib ayolini urar ekan shunda ham deydi yuz qo'lini yuvdirib ovqat <laughs> yeyishlikka toqat yetadigan bo'lsa ovqatini yedirib uxlagandan keyin tahoratimni qilib xudodan so'rab yig'lardim shunga insof so'radim yigirma besh yil hech kim janjal ham yigirma besh yil endi agar o'sha ayol shu ishini o'ttiz yoshda boshlagan bo'lsa ellik beshga kirdilar oxiri nima bo'ldi deb so'radim qiziqib ketib gaplarini bo'ldimda desam yigirma besh yillik nolalarimni alloh taolo go'zal javob bilan hozir biror ishni meni maslahatimsiz meni roziligimsiz qilmaydilar hukmron u kishi lekin gap maniki bo'ladi u yomon axloq ham ketdi ya'ni baribir er xotin bir birini haqqiga duo qilish kerakda bir olim zotni o'g'illari qur'onni bir, bir mo'nljal yodlab yodlaganini esidan chiqarib qolganini yodlashga ozgina qolganda rag'bati qolmay namoz o'qishligini ham himmatsiz bo'lib qolibdi namozga uxlab qoladigan hal narsalarni bahona qilib namoz o'qimaydigan bo'lib qolibdi lekin katta olimni farzandi o'zlari izzatli deb bilgan bir zotni oldiga ustozdeki zotni oldiga borib shunday bo'lyapti man nimada adashyapman manga maslahat bering desa hammasini chiroyli eshitib turib ayolingizni duosini olasizmi debdilar ya'ni o'zlarini va farzandlarini haqiga ayolingizdan sen ham bizni duo qil deb qo'lingizni ochib siz omin deb turing u duo qiladimi desalar masxara nomus qilib maslahat so'rab kelgan odam kuldilar e xotinni ham duosini oladimi degand dedilar keyin u kishini holatini ko'rib kulganlaridan uyaldi va qattiq tavsiya bo'ldi ayolingdan duo olgin keyin natijasini ko'rasan dedilar ya'ni soliha ayolni duosini olishlikka buyuryapti chunki u olim tabiiyki olim bo'lib turib o'n kelgan odamga uylanmagan qur'onni yodlashlikkacha muhabbat solib qo'ygan farzandni dunyoga keltirganni onasida o'sa ham ke shu odam bejizga gapirmadi dedilarda de. ayollarni borib hadyalar berdilar vaqti vaqti bilan tez tez duolarni olish boshlanuvdi sal kunda haligi farzand ham takrorga ham yangi darsga o'tib qoldi va namozni doimiy o'qishlikka o'tdi bu onani duosi bizda endi dahshatli holat farzandlar balog'atga yetib qolgan holatda er xotin bir birini shunday hunuk gaplar bilan so'kadiki endi ularni farzandlarini alloh taolo yana ham sabrli qilib qo'yganda arzimagan narsalar sabr toqat endi shular hali aytganimizdek dinni musulmonchilikni payg'ambar alayhissalotu vassalomni siyratlarini va ularni yashagan faqirona hayotlarini o'rganishganda men de, faqirman deb mahallaga janjal qilib chiqayotganlar ham sal hayoli bo'lardi u erkak bo'lsin ayol bo'lsin